Otasi bilan onasini boqib turgan yigit "Onam-ku" deb onasiga bir yaxshi ko'z bilan qarasa, debdilar sallallohu alayhi vasallam, bitta hajji mabrurni savobini Alloh unga ato qiladi. Hajji mabrur degani dargohida qabul bo'lgan hajni. Hali hajga boradi ko'p odam, u qabulmi, Olloh biladi. Onasini, otasini boqib turgan yo bittalarini shu malol olmay xizmatini, "Oyijonim" deb, shu "mani onam" deb tikilib qarashi bitta hajji savobini oladi, debdilar. Sahobalar aytdi, 100 marta qarasachi bir kunda, 100 ta hajji mabrur savob bor, dedilar. Allohu akbar, dedi sahobalar. Allohu akbar! Qaysi ishga buncha katta savob bo'ladi, a? O'zingizni onangizga mehr ko'zi bilan qarasangiz.